Bismillah, alhamdulillah, subhanalloh. Allohning o'zidangina yordam so'rab, ma'siyat va gunoh amallarimizni kechirishini so'raymiz. Kimni Alloh to'g'ri yo'lga boshlasa, uni adashtirguvchi yo'qdir va kimni Alloh adashtirsa, uni to'g'ri yo'lga solguvchi yo'qdir. Sig'inishlikka o'zidan boshqa loyiq zot bo'lmagan va ma'budlikda sherigi yo'q Allohga guvohlik beraman va guvohlik beramanki, Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning quli va elchisidir. Ey iymon keltirganlar, Allohdan haqiqiy qo'rqishlik bilan qo'rqinglar va faqat musulmon bo'lgan holingizdagina o'linglar. Ey insonlar, sizlarni bir jondan yaratgan va undan juftini vujudga keltirgan hamda u ikkovidan ko'p erkak va ayollarni tarqatgan Parvardigoringizdan qo'rqingiz. Bugungi mavzuyimiz seni qanday sehrlashadi degan mavzudir. Yanagi darsda juma kuni esa eng muhim qanday qilib biz g'oyibdan xabar berardik mavzusida suhbatlashamiz. Bu o'ta muhim mavzu. Iltimos qilamanki, odamlar o'sha darsda albatta qatnashsinlar. Bugun esa biz ilgari odamlarni qanday sehrlaganimiz haqida gaplashamiz. Chunki men ilgari shu ish bilan shug'ullanganman. Xo'sh, u qanday ro'y berardi? Bizni oldimizga seni dushmaning kelardi. U kim bo'lishidan qat'iy nazar dushmanlaring har xil bo'ladi. Senga begona ham bo'lishi mumkin, seni oilang a'zosi ham bo'lishi mumkin va aksar holatda dushmaning oila a'zosi bo'lib chiqadi. Demak, qarindoshingmi yoki begona kim bo'lishidan qat'iy nazar bizni oldimizga seni dushmaning keldi. Biz undan ma'lum bir narsalarni olib kelishini so'raymiz. U bizga kelib, men bir ish yuzasidan keldim. Umuman olganda mana bunday muammolar bilan keldim dedi. Bizni birinchi qiladigan ishimiz sehrlanish kerak bo'lgan odamning ismini undan so'raymiz. Ha, biz seni ismingni so'raymiz. U falonchini o'g'li. Yo'q. Biz aytamizki, bizga otasining ismini emas, onasining ismini ayt. Bilib qo'ying, odamning ismini va ota-onasining ismini so'rashlik jodugarning ishi. Ayniqsa onasining ismini so'rashlik jodugarlikning bir belgisi. Kimni oldiga borsang ham, agarda u seni va onangni ismini so'rasa, bilginki u aniq jodugardir. Nega aynan onasining ismi so'raladi? Negaki otangni ismi asl otangni ismi bo'lmasligi mumkin. Chunki seni boqib katta qilgan odam seni asl otang bo'lmasligi mumkin. Demak, otangni ismi haqiqiy bo'lmasa, ya'ni otang seni biologik otang bo'lmasa, sehr ta'sir qilmaydi. Chunki biz amalga oshiriladigan ishlarda hammasi ikir-chikirigacha xatosiz bo'lishi kerak. Shunday qilib bizni birinchi qiladigan ishimiz seni ismingni va onangni ismini so'raymiz. Chunki sen bilan aloqador bo'lgan otangni ismiga ishonch yo'q. Bizga esa 100% ishonchli bog'lov kerak. Seni onang bilan bog'liqliging otangdan ko'ra anchayin ishonarli. Biz uni shunday deb tushunamiz. Lekin otangni ismi haqqoniy bo'lsa, ya'ni otangni ismi to'g'ri bo'lsa, jodu o'z kuchini ko'rsatadi. Bu hammasi biz luttiboz bo'lib qolishdan qo'rqqanligimiz sababdandir. Falonchi shayx, faqir qutub yoki ruhoniyni duosi mustajob bo'lmaydi. U nima qilgan bo'lsa ham ijobat bo'lmaydi. Alloh uni jazosini bersin degan gapdan qo'rqamiz. Shu sababli biz doimo onangni ismini so'raymiz. Shu yo'l bilan o'zimizni ehtiyot qilamiz. Keyingi ish seni ismingda mavjud harflarga qaraymiz. Masalan, seni isming falonchi, biz esa seni ismingdagi harflarni nimani anglatishini tekshiramiz. Yaxshi, onangni ismichi, otangni ismi doimo ham ish bermaydi. Negaki valadi zinolar hamisha otadan sir saqlanadi. Bolani onasi tuqqanligi aniq. Otasi kim? Alloh bilguvchidir. Onasi ko'chada uchragan xotinbozdan homilador bo'lishi mumkin. Ayniqsa hozirgi davrda xotinbozlar har qadamda uchraydi. Maqsadga erishish uchun biz o'zimizni shunday sug'urtalaymiz. Toyiladigan yo'l bizga kerak emas, bizga 100% ishonarli yo'l kerak. U qanday yo'l? U onalik rishtasidir. Ana o'shanda biz seni ismingdagi harflarni va onangning ismidagi harflarni jamlaymizda ko'rib chiqamiz. Alif, ba, ta hamma lug'at harflari ikkala ismda bir xil harf bormi, yo'qmi? Ha, bor. Balkim yo'qdir. Agar yo'q bo'lsa, sen qaysi kuni oldimga kelding? Masalan, juma kuni. Juma so'zida nechta harf bor? Va yana juma so'zida bor harflar seni va onangning ismlarida bormi, yo'qmi? Agar yo'q bo'lsa, kalendardagi oyga qaraymiz. Mana shu tartibda davom etamiz. Toki o'sha so'z va seni onangning ismidagi harflarni o'xshashi topilmaguncha. Men bir xil harfni topishim shart. Hattoki meni oldimga peshin vaqtida kelsang, o'shandan da izlayman. Asrda kelsang asr so'zidan, shomda kelsang shom so'zidan. Keyin biz topgan harfga nazar solamiz va u qaysi harf turiga kirishligiga aniqlik kiritamiz. Barcha harflar 4 turga bo'linadi. Suv harfi, havo harfi, olov harfi va yoki tuproq harfi. Ha, biz seni onangni
kun, yil va vaqtning nomida bir xil harf borligini izlaymiz. O'sha harfni topgandan keyin seni mijozingga aniqlik kiritamiz. Masalan, seni mijozing olov, isming falonchi va falonchin o'g'li. Bir so'z bilan aytganda, bizga seni mijozingga aniqlik kiritish muhimdir. Agar mijozing olov bo'lsa, seni sehrlashga buyurtma bergan odamga ba'zi ishlarni bajarishini buyuraman. Lekin bundan oldin men maxfiy ishora qilaman. Bu haqida avval sizlarga gapirgandim. Men ishora orqali bir guruh shayton va jinlarning boshlig'i bo'lgan Saksaxobinni chaqiraman. U kelib mendan senga nima kerak deydi. Men unga ana u odam shunday ishlar bilan kelibdi yoki falonchiga yomonlik qilmoqchi deyman. Seni oldimda o'tirganing holda meni Saksaxobi bilan gaplashganimni eshitmaysan, ko'rmaysan va hatto sezmaysan ham. Saksaxobi buyurtmani bajaradigan boshqa bir shaytonni chaqiradi va uni talablari, shartlari bor. U bizga bo'yni rangli, beli unday, turishi bunday va yoshi mana bunday echki yoki rangli xo'roz, qora tovuq yoki shu kabilarni so'raydi. Ularni biz qurbonlik qilamiz dedi. Qurbonlik qilamiz degani nima degani? Sahiylik marosimi va ulug'lash belgisi. Bu hammasi sizlar uchun, ya'ni sizlar shunday o'ylashlaring uchun. Negaki hech narsaga erishib bo'lmaydi toki qurbonlik qilinmaguncha. Sen bularni hammasiga rozisan, nima desa shuni qilasan. Sen bizga qurbonlik qilinadigan narsani olib kelsang bo'ldi va sen aytilgan xo'roznimi, tovuqnimi yoki echki qo'yni izlab topib bizga olib kelasan. Shundan keyin jin bizga yana shart qo'yib aytadiki, agar maqsadga erishsak bizga ana uni, mana buni berasan hamda olgan xizmat haqqingdan mana shunchasini bizga berasan deydi. Jinlar aynan shunday shartlar qo'yadi. Ana endi sen biz aytgan narsalarni olib kelishing kerak. Masalan, jodulanadigan odamni mijozi olov va men olov mijozli odam uchun ba'zi amallarni bajaraman. Ya'ni qurbonlik qilaman, muhrlarni chizib yozaman va bularni hammasini katta bir mis tog'orada yoqaman. Tog'orani olovni ustiga qo'yib kerakli muhrlarni chizaman, seni va onangning ismini yozaman. Bu hammasi sehr jodu senga o'tishi uchun qilinadi. Chunki seni sehrlashga atrofingdagilardan biri yoki oila a'zolaringdan biri buyurtma berdi. Seni isming va onangning ismi. Bu marosimni men tun qorong'usida amalga oshiraman. Mis tog'orada qaynab turgan suvga yozuvlarni tashlab aralashtiraman. Hammasi buyurtmaga bog'liq. Shu ondan boshlab qog'ozlar qanday qaynasa, sen ham shunday qaynaysan. Faraz qilaylik seni mijozing suv. Xo'sh, biz unda nima qilamiz? Hammasi avvalgidek qo'y, echki, tovuq yoki xo'rozni qurbonlik qilinadi. Muhr va ismlar yoziladi va qog'ozni og'ir bir toshga bog'lab harakatlanmaydigan suvga tashlaymiz. Masalan, hech kim foydalanmaydigan eski bir quduqqa, dengiz tubiga ham tashlash mumkin. Sharti shuki, qog'oz toshga bog'langan bo'lishi shart. Sababi u tosh sehrni dengiz tubiga olib tushsin va hech qachon suv yuzasiga ko'tarilmasin. Agar sehr suv yuzasiga chiqsa-yu, odamlar uni ichini ochib sehrga ziyon yetkazsa, ya'ni qog'ozni yirtib yoki yoqib yuborsa, sehrning kuchi ketadi. Sehr o'z kuchida turishi uchun ham biz sehrni suv tubiga tashlaymiz. Faraz qil, seni mijozing havo. Xo'sh, biz unda nima qilamiz? Aytgancha suv mijozi haqida bu aynan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sehrlashgan usuli. Shu sababli sehrni toshga bog'lab quduq tubiga tashlashgan. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning mijozlari suv edi va sizlar bu haqida juda yaxshi bilasizlar. Demak, seni mijozing havo. Xo'sh, biz unda nima qilamiz? Biz seni ismingni yoniga turli yozuvlarni yozamiz va seni ust kiyimingdan ip olib kelishini buyuramiz. Keyin biz bu ipga tugunlar tugamiz va unga tuflaymiz. Astag'firullah. Ey Muhammad, ayting, men tong parvardigoridan menga o'zi yaratgan narsalarning yomonligidan, zulmatga cho'mgan kechaning yomonligidan, tugunlarga dam solguvchi jodugarlarning yomonligidan va hasad qilayotgan hasadgo'yning yomonligidan panoh berishini so'rab iltijo qilurman. Biz u ipga tugunlar tugamiz va unga tuflaymiz va kerakli jodu so'zlarni takrorlaymiz. 7 ta, 10 ta, 20 ta, 30 ta yoki 40 ta tugun tugamiz. Hammasi sen bizga qancha to'laganingga bog'liq. Qancha ko'p to'lasang, tugunlar ham shuncha ko'p. Xo'sh, keyin biz uni nima qilamiz? Biz senga kaptar yoki biror bir boshqa qushlardan olib kelishingni buyuramiz. Ma'lum bir belgili bir nechta kaptar olib kelganingdan keyin biz u qushlarni ba'zilarini qurbonlik qilamiz. Qolgan kaptarlarni oyog'iga esa tugilgan iplarni mahkam bog'lab, ma'lum bir joydan uchirib yuboramiz. Natijada sen ham xuddi o'sha qushday uchib ketasan. Bu havo mijozli odamlar to'g'risi dedi.
Agar seni mijozing tuproq bo'lsa-chi, nima qilamiz? Hammasi avvalgidek qurbonlik va yozdi chizdilar. Ularni hammasini eski bir qabristonga ko'mamiz. Ha, eski tashlandiq mozor. Agar sizlar bundan 1-2 yil avval men o'zim guvoh bo'lgan voqeani eslasangizlar, o'shanda qo'shni xotin marhumni og'ziga sehrni joylab qo'ygan edi va odamlar marhumni qabristonga ko'mib ketishgan. Sehrlangan ayol 2 martalab haj qildi. Ka'bani tavof qilishiga qaramay Ka'batullohni ko'ra olmadi. Bu voqea hammaga ayon. Bu voqeada asosiy aybdor doktor Abdulhay Yusufdir. Bu hodisani ko'pchilik eshitgan. Hammayli bu hammasi mijoz orqali sehrlash edi. Endi sehr ishlashi uchun nima qilishimiz kerak? Nega qurbonlik qilindi? Birinchidan qurbonlik qilishni mendan buyurtmani bajaradigan jin talab qilgan edi. Albatta siz bu haqida hech narsa bilmaysiz. Sizga aytiladiki, bu faqat ehson va sharaflashdir. Bu xuddi sadaqa kabidirki, biz uni muhtojlarga tarqatamiz. U yerda hech qanday sharaflash yo'q. Ha, sharaflash bor, lekin kimni? Albatta iblis boshchiligidagi jin va shaytonlarni sharaflash bor. Allohni emas, iblisga qurbonlik qilinadi. Allohga emas, qurbonlikni talab qiladigan ham jindir va sen o'zingni bilmasliging, dindagi johilliging sabab o'ylaysanki, bu odam sendan ehson va muhtojlarga qilinadigan sadaqa sifatida qurbonlik qilishni so'rayapti. Ovora bo'lasiz, qurbonlikni hech kimga tarqatmaydi ular. Ha, tarqatadi, lekin kimlarga tarqatadi degan savol bor. Kambag'al bechoralargami? Albatta yo'q. Qurbonlik men, ya'ni shayx va jinlarning o'rtasida tarqatiladi. Sen bulardan bexabarsan. Qachonki men qurbonlikni so'ymoqchi bo'lganimda, menga jinlar tomonidan shart qo'yiladi. Qurbonlik marosimidan oldin men og'zimga temir parchasini solib, tishlarim bilan uni qattiq tishlashim va keyin lablarimni bir-biriga tekkizib og'zimni berkitishim shart. Ya'ni temir to'liq og'zimda uni tishlab turib lablarimni bir-biriga qisishim shart va shundan keyin qurbonlikni so'yishim mumkin. Bu hammasi nimaga kerak? Bu hammasi men bexosdan ba'zi so'zlarni gapirib qo'ymasligim uchun. Masalan, bismillah, Allohu akbar va u qurbonlik harom bo'ldi. Astag'firullah. Allohning nomi zikr qilinmagan narsalardan yemangiz. Zotan bu ish itoatsizlikdir. Albatta shaytonlar o'z do'stlarini, ya'ni mushriklarni sizlar bilan janjallashishlari uchun vasvasaga solurlar. Agar ularga bo'ysunsangizlar, hech shak shubhasiz mushriklardan bo'lib qolarsizlar. Bu birinchidan va men shu tarzda qurbonlik marosimini amalga oshirganimdan keyin va aytgancha siz bir odamga temirni tishlab turib, lablaringni yumda bismillah yoki Allohu akbar deguncha desangiz, u aslo gapirishni uddasidan chiqa olmaydi. Demak, qurbonlik so'yilayotganda Allohning ismi zikr qilinmaydi va shu sababli u go'sht haromdir. Shu holatdagi ikkinchi harom bu oqizilgan qondir va sen bu haqda hech narsani bilmaysan. Men qonni to'plab siyohdonga yoki doridan bo'shagan idishga quyib qo'yaman. Har qanday holatda ham qon haromdir. Hatto bismillah desang ham, bismillah desang go'shti halol, lekin qon haromdir. Demak, men u harom qonni idishga quyib qo'yaman va kerak bo'lganda odamlarga harom qon bilan Qur'on oyatlarini yozib beraman. Birinchi yozadiganim Bismillahirrohmanirrohim. Keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga salovat, undan keyin har xil muhr va yozuvlar, yoziladigan har qanday sura yoki oyatlardan bir nechta harflarni olib tashlaymiz va yoki ularga qo'shimcha harflar qo'shamiz. Buni hammasini tushungan holda ixtiyoriy qilamiz. Ba'zida biz oyatlarni, harflarni yakka holda yozamiz va hatto so'zlarni teskarchasiga ham yozamiz. Allohning ismini ham buzib yozamiz. Biz Alloh deb yozmaymiz. Uni qandaydir buzib, chalkashtirib yozamiz. Masalan, H harfini birinchiga yoki o'rtaga, asosiysi Alloh so'zi o'zgarsin. Vaqti kelsa, biz so'zlarni to'g'ri yozamiz, lekin bu yerda boshqa nayranglar bor. Mana yonimda ko'p tumorlar turibdi. Xohlagan odam kelsin-da, ichini ochib ko'rsin. Men to'g'ri gapiryapmanmi, yo'q, ishonch hosil qilsin. Yaxshi, demak men jonliqni so'ydim, qonini oldim va o'zimgagina ma'lum tarzda oyatlarni yozdim va yoki jin menga nimani aytgan bo'lsa o'shani yozdim. Ana undan keyin men sendan sehrlanadigan odamni jinsidan biror narsa olib kelishingga buyuraman. Eng samaralisi bu seni jinsiy a'zoing tuklaridir. Ha, jinsiy a'zo tuki bu eng samarali a'zodir. Kimgaki jodu kuchli ta'sir qilgan bo'lsa, aynan jinsiy tuk yordamida qilingan.
Odamning izi bu tukda yaqqol namoyon bo'ladi. Bu birinchisi edi. Ikkinchi o'rinda qo'ltiq osti tuklari turadi. Seni qo'ltiq osti tuklaring, uchinchisi soch soqoling, to'rtinchisida tirnoqlar turadi. Beshinchisi agar bularni hech qaysi birini topishni iloji bo'lmasa, tanangdagi tuklar. Keyingi o'rinda ichki kiyiming turadi va u ham samarali uslub. Keyin esa mayka, ko'ylak va paypoqlardir. Joduda biz u narsalardan foydalanamiz. Endi agar yuqoridagilarni qo'lga kiritishni iloji yo'q bo'lsa, qabulga kelgan odamga aytamizki, birodar, sen sehrlashga buyurtma bergan odamni izidan qolma. Faqat bizga uni biror narsasini olib kel. Axir u seni dushmaning-ku, bozorga boradimi, oshxonaga kiradimi, ishga boradimi, izidan qolma. Masjidga kirsa sen ham masjidga kir. Yechgan oyoq kiyimini oldiga borginda, o'zing ham oyoq kiyimingni yechganday bo'lib engash va odamlarga sezdirmay menga hech bo'lmasa oyoq kiyimini changini yoki loyini olib kel. Endi agar bu narsalarni ham qo'lga kiritishni iloji bo'lmasa, biz so'nggi usuldan foydalanamiz. Agarki Alloh seni himoya qilmasa, sen undan qochib qutula olmaysan. Sizlarni ishontirib aytamanki, so'nggi chorani juda oz kishi eplay oladi. Allohga hamdlar bo'lsinki, juda oz odamning qo'lidan keladi. Men shunday odamlarni bilamanki, agar ularning qo'lidan shu ish kelganda edi, butun mamlakatni ostin-ustun qilib tashlagan bo'lar edi. Undaylarni yomonlikdan Alloh saqlasin. Demak, qo'limizda hech narsa yo'q. Endi nima qilamiz? Biz senga aytamizki, haftaning falon kuni oldimizga kel. Haftaning bir kunida biz sehr jodudan foydalanamiz. U kun qadimdan ayon. Hattoki chang va iz orqali sehrlash to'g'risida Qur'onda yozilgan. O'qib ko'rsalaring topasizlar. Astag'firullah. U aytdi: Men ular ya'ni Bani Isroil ko'rmagan narsani ko'rdim. Ya'ni Jabroil sening oldinga kelganida hayot otiga minib kelgan edi. Uning tuyog'i tekkan tuproq qanday jonsiz narsaga teksa, darhol unga jon kirardi. Men shuni ko'rib qolgan edim. Bas, elchi Jabroilning bosgan izidan bir siqim olib, uni buzoqning haykaliga sochgan edim. Undan tirik buzoq kabi ovoz chiqdi. Buni ko'rgan Bani Isroil qavmidan bo'lgan odamlar o'sha buzoqqa sig'ina boshladilar. Menga nafsim ana shunday qilishni chiroyli ko'rsatdi. Bu narsalar bilan qadimdan shug'ullanib kelishgan. Bu yangilik emas. Yaxshi, bir so'z bilan aytganda, so'nggi chora sifatida biz nima qilamiz? Oyda bir marta keladigan haftaning o'sha kunida u kunni sehrgarlar juda yaxshi biladi. Odamlarda qiziqish uyg'otmaslik uchun men u kunni nomini aytmayman. Aynan o'sha kuni quyosh botishi bilan oldimga kelasan. U kun oyning oxirgi kunlari va u kun oyda bir marta keladi. Demak, o'sha kuni kelganingda biz mistog'orada iblisona ishlarni amalga oshiramiz. Ichkari ham qorong'u, tashqari ham qorong'u, oy ham yo'q, hamma yoq qop-qorong'u. Qorong'uda quyamiz, qorong'uda ishlov beramiz, toki unga biror bir yorug'lik tushmasin. Har qanday yorug'lik ishimizni chippakka chiqaradi. Biz uni o'rab chirmaymiz va faqat kerakli joydagina ochamiz. Shundan keyin sehrlanadigan odam kuzatiladi. Qachonki u qorong'uda uyiga darvozadan kirgach, darhol tayyorlangan suyuqlikni uning ortidan darvozaga sepasan. Yaxshi, ana undan keyin biz senga jin va shaytonlarni jo'natamiz. Keling biz ularning eng kuchsiz vakili shaytonlar haqida gaplashamiz. Ular seni huzuringga kelib ko'radiki, sen ibodatgo'y, ba'zi duo va zikrlarni o'qib yurasan. Ular aytadiki, yo'q, bu odamga bizning kuchimiz yetmaydi. Biz u odamni ko'ra olmayapmiz deydi. Ha, shunday odamlar ham bor. Men unga jinlarni yuborganimda qaytib kelib aytadiki, men uni hamma yerdan, osmon va yer oralig'idan izladim, lekin topa olmadim. Ovozni eshitaman, lekin ko'rmayman. Men u odamni uzoqdan ko'raman, ana u odam turibdi, lekin u masofadan men unga ta'sir qila olmayman. Shu sababli unga yaqinlashsam, u g'oyib bo'ladi. Uni ko'ra olmayman. Bu so'zlarni hammasini menga jinlar aytgan. Uzoqdan ko'radi, lekin yaqinlashsa g'oyib bo'ladi va faqat uni ovozini eshitadi. Agar gapirmasa, bilmaydiki u odam turibdimi, yuribdimi va qo'lidan hech narsa kelmaydi. Keyin biz boshqa jinlarni jo'natamiz. Ularning nomi itoatsiz shayton jinlardir. Astag'firullah. Darhaqiqat biz eng yaqin osmonni yulduzlar bilan ziynatladik va uni har bir itoatsiz shaytondan, jindan saqladik.
Itoatsiz shayton jinlar seni oldinga boradi va ular avvalgi shaytonlardan ko'ra kuchliroqdir. Bu shaytonlar seni ko'ra oladi. Avvalgi shaytonlar seni ko'ra olmagan edi, lekin ular senga 5-10 qadamga yaqinlashishi bilan qandaydir qaynoq haroratni sezadi. Ular aytadiki, biz unga yaqinlashsak qaynoq haroratni sezdik. Bu odamning himoyasi bor. U Qur'on o'qir ekan. Bu hammasi zikrni ahamiyatli ekanini isbotlaydi. Masalan, sen hojatxonaga kirayotib, sunnatga muvofiq Allohumma inni a'uzu bika minal hudsi val habais desang, u yerdagi shaytonlar seni ko'ra oladimi? Yo'q, albatta. Seni ular ko'ra olmaydi. Ular misoli ko'r bo'lib qoladi. Sen kirasan, hojatingni chiqarasan, ular seni har tomondan izlaydi, lekin seni topa olmaydi. Sen esa bamayli xotir ishingni bitirasan. Ko'rdingizmi zikrning foydasini? U qanchalik muhim. Biz bu haqida sunnatdan o'rganmadik. Biz bularni hammasini shayton va jinlar bilan hamkorlikda ishlagan vaqtda shaytonlardan bildik. Biz keyinroq bildikki, bu haqida sunnatda hadis bor ekan. Zikrning foydasini ko'rdingizmi? Qachon sunnatga amal qilsangiz, juda ko'p muammolardan xalos bo'lasiz. Demak, itoatsiz shayton jinlar ham qo'lidan hech narsa kelmasdan qaytib keldi. Keyin biz ifritlarni ishga solamiz. Ifritlar avvalgilardan ko'ra anchayin kuchli bo'ladi. Ifritlarning musulmoni, yahudiylari, xristianlari va dinsizlari bor. Ifritlar aytadiki, biz bu odamni oldiga bordik va uni farishtalar himoya qilayotganini ko'rdik. Mana shu yerda menda savol tug'ildi va ifritlardan biridan so'radim: "Yaxshi, sizlar ham farishtasizlar-ku, nima muammo?" Negaki ular menga o'zlarini farishta deb tanishtirgan edi. Men bu haqida avval gapirib bergan edim. Ifrit aytdiki, "Ha, biz ham farishta, lekin u odamni atrofidagi farishtalar buyuk farishtalardir. Ko'rdingizmi ularni hiyla-nayrangini? O'zi farishta emas, lekin seni yo'ldan urish uchun o'zini farishta deb tanishtiradi. Aslida u jin ekanligini bilib qolmasliging uchun seni chalg'itadi va aytadiki, ha, biz ham farishta, lekin ular buyuk farishtalardir. Biz ularni hurmat qilamiz, ishlariga xalaqit bermaymiz va ular bor yerga kirmaymiz. U farishtalar hozir u odam bilan birga. Shuning uchun biz farishtalar uni tark qilishini kutamiz-da, keyin borib ishimizni qilamiz deydi. Lekin farishtalar uni hech qachon tark qilmaydi. Qachon tark qiladi? Qachonki u odam himoya zikrlarni zikr qilmay qo'ysagina tark qiladi. U farishtalarni zikr qiladiganlarni himoya qiladigan farishtalar deb atashadi. Ular sunnatga muvofiq zikr qilishadi va u zikrni bizga Muhammad sallallohu alayhi va sallam o'rgatgan. U zikrni senga aslo Shayx Hamidga pirlar bergan emas. Demak, u farishtalarni zikr qiladiganlarni himoya qiladigan farishtalar deb atashadi. Jinlar aytadiki, u farishtalar hozir u odam bilan birga. Shuning uchun biz farishtalar uni tark qilishini kutamiz-da, keyin borib maqsadimizga erishamiz deydi. Zikr qilish xayolingdan ko'tarilsa, Alloh kechirguvchidir. Lekin agar sen bila turib zikrni tark qilsang va boshqa narsani undan a'lo deb bilsang, ana o'shanda jinlar seni mahv qilishi mumkin. Agar zikr qilish yodingdan ko'tarilsa va hatto namoz yodingdan ko'tarilsa, to yodingga tushmaguncha Alloh seni ayblamaydi. Lekin sen u namozni bila turib o'qimasang, o'tkazib yuborsang, Allohning oldida javobgar bo'lasan. Alloh sizlarni mag'firat qilsin. Demak, u ifritlar ham qaytib keldi. Endi biz senga shunday shaytonlarni jo'natamizki, ular sen zikr qilganingda zikringdan adashtirishga harakat qiladi. Tahorat paytida va namozda xayolingni buzadi. Avvalda biz ismini bilmaydigan shayton bor edi. Uni o'zini ismi bor ekan. Hozir men uni ismini eslay olmayapman. Uning haqiqiy ismi Valhan. Valhanning ishi namoz vaqtida odamni namozdan chalg'itishdir. Tahorat olganingda va yoki hojatga kirib chiqqaningda zikrni unutasan. Natijada Valhan senga hamroh bo'ladi. Masalan, tahorat olganingda bismillah deyishing sunnatdir. Lekin yuzimni yorug' qilgin, namoyi amolimni o'ng qo'limdan bergin, oyoqlarimni sirot ko'prigi ustida sobit qadam qilgan kabi sunnatda yo'q duolarni qilsang, demak sen tahoratni to'g'ri qilmading. Negaki sunnatda faqat bismillah deyishlik belgilangan. Dinda yangilik o'ylab topishni keragi yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam faqatgina bismillah dedi. Allohning payg'ambari Muhammad sollallohu alayhi va sallamdan aqlli bo'lmoqchimisan? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'rgatgandek bismillah degin bo'ldi. Agar sen o'ylab topilgan jannatni hidini hidlatgin, gunohlarimni kechirgin kabi duolarni qilsang, shayton darhol ishga kirishadi.
Bular haqida biz ilgari shaytonlar bilan ishlagan paytimizda bilgan edik. Ko'rdingmi, u sunnatga muvofiq amal qilishingga to'sqinlik qiladi. Sunnatga qo'shasanmi, olasanmi, farqi yo'q. Shaytonga imkon bergan bo'lasan. Bu shaytonga berilgan imkoniyatdir. Biz ilgari sizlarga yana bir shaytonni jo'natar edik, lekin uni ismini bilmas edik. Endi sunnatni o'rganganimizdan keyin bildikki, uni ismi Hanzat ekan. U Hanzat seni hech tark etmaydi. Hatto tahoratda va zikrda sunnatga amal qilib masjidda o'tirsang ham, masalan, jamoat namoziga turganida ulardan biri esnaydi. Aytgancha esnash bu shaytondandir. Demak, bir kishi esnasa, qolganlari ham birin-ketin esnay boshlaydi. Hanzat darhol odamlarni namozdan chalg'itish ishlarini boshlaydi. Jinlarni odam ichiga kirishligiga sabab bo'ladigan ishlardan biri bu esnashdir. Odam o'ta qo'rqqanda ham shayton uni ichiga kiradi. Odam qo'rqqanda nima qiladi? Shayton darhol ichiga kiradi. Odam g'azablanganda ham shayton uni ichiga kiradi. G'azablangan odamni tasavvur qiling, uni tomirlari shishgan, qattiq chiqirgan va tez-tez chuqur nafas olyapti. Asosan mana shu 3 yo'l bilan shayton odamni ichiga kiradi. Demak, shaytonlar seni qo'lga kiritish uchun turli yo'llar bilan chalg'itadi. Sunnatga amal qilmaganing ularga yordam berganingdir. Shunday qilib, u shaytonlardan ham natija chiqmagach, ular qaytib keldi. Boshimiz berk ko'chaga kirib qoldik va oxir oqibat biz seni yaqin hamrohing qarin shaytonga murojaat qilamiz va uni o'zining shartlari bor. Nima qilib bo'lsa ham biz seni ma'f qilishimiz kerak. Bir narsa borki, uni hamma to'g'ri anglashi kerak. Har bir odam uni tushunib ishonch hosil qilish kerakki, Allohning iznisiz senga hech qanday zarar yetmaydi. Allohning iznisiz hech kim boshqa birovga zarar yetkaza olmaydi. Allohning izni bilangina bizni sehr jodu odamga ta'sir qiladi. Boshqacha bo'lishi mumkin emas. Agar Alloh senga taqdir qilib bitmagan bo'lsa, hech kim hech qachon seni sehrlay olmaydi. Negaki sehrlanish seni taqdiringda yo'q. Agar Alloh seni sehrlashlarini taqdir qilgan bo'lsa, yuqorida aytganimdek yo'llar bilan seni sehrlay oladilar. Masalan, Alloh payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga sehrlanishni taqdir qilganda, uni sehrlashdi-ku axir. Hech qaysimiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni tukiga ham teng kelmaymiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni darajalari, duolari, zikr ibodatlari, tavba va taqvolariga qaramay sehrlay oldi-ku kofirlar. Bu Allohning taqdiri edi. Lekin ozgina zarar yetdi xolos. 3 dirham evaziga qilingan sehr sabab payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'lishlari kerak edi. 3 dirham evaziga ya. Lekin Alloh payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni saqladi. Bir so'z bilan aytganda, menga pul bersang, nimalar qilmayman. Oxir oqibat men u odamga qarshi yaqin hamrohi qarin shaytonni ishga solamanki, u odam undan qochib ham qutula olmaydi, yashirina ham olmaydi. Hattoki zikr qiladigan ibodatgo'y bo'lsa ham, yaqin hamrohing jindan qochib qutulishning iloji yo'q. Har birimiz bilan to o'lgunimizgacha doimo hamroh farishta va doimo hamroh shayton yuradi. Ulardan hech kim xoli bo'lmaydi. Shu yo'l bilan, ya'ni hamrohing jin yordamida seni qo'lga tushirishimiz mumkin. Lekin uning narxi o'ta yuqori. U bizdan jin va shaytonlar foydasiga juda katta haq talab qiladi. Ular bizga avvalda aytardiki, olingan yuqori haqni farishtalarga beramiz der edi. Lekin keyinroq ma'lum bo'lishicha, men sizlarni ishontirib aytamanki, ular faqat shayton jinlarga to'laydi. Undan keyin ular bizga ma'lum bir belgi, ishoralarni o'rgatadiki, o'sha belgi ishoralar yordamida biz haligi odamning hamrohi bo'lgan shaytonning boshlig'iga chiqamiz va u ham bizga shartlar qo'yadi. Men uchun mana shu ishlarni qilasan desa, talablarni bajaramiz. Biz bu ishlarni sen bizga haq to'laganing uchun qilamiz, lekin biz jinlarga to'laydigan haq Allohga shirk keltirishdir. Odamlar bilib qo'ysinki, Allohga shirk keltirish asosiy to'lov birligidir. Allohga shirk keltirmaganimizcha maqsadimizga yetishishimizning iloji yo'q. Shundan keyingina bizga o'sha odamni hamrohi jinga aloqaga chiqishga yo'l ochiladi. Bizga o'rgatilgan so'zlar yordamida u bilan aloqa bog'laganimizdan so'ng maqsad yo'lida jinga topshiriq berish mumkin. Yaxshi. Demak, sen aytilgan jinsiy a'zo tukuni bizga olib kelding. Sudandan tashqari boshqa bir davlatda shu ishlar bilan shug'ullanib yurganimizda bizga o'sha davlat prezidentini tukuni olib kelishgan edi.
Prezidentni sehrlashga buyurtma bergan shaxs prezident oilasi a'zosi edi. O'ylamaginki, seni faqat begonalar sehrlashi mumkin deb. Ha, dushmanlar har xil bo'ladi. Ba'zida esa seni dushmaning senga eng yaqin odam bo'lishi ham mumkin. Dushmaning xotining bo'lib chiqsa ham ajablanma. Chunki Qur'onda ham yozilganki, astag'firullah, ey mu'minlar, albatta juftlaringiz va bolalaringizdan sizlar uchun dushman bo'lganlari ham bordir. Bas ulardan ehtiyot bo'linglar. Agar sizlar ularni afv etsangizlar, kechirib yuborsangizlar va mag'firat qilsangizlar, u holda albatta Alloh mag'firatli, mehribondir. Dushmanlik qayerdan paydo bo'ladi? Ba'zida johillik va ahmoqlik sabab, ba'zida esa keragidan ortiq rashk qilish seni dushmanga aylantiradi. Chunonchi ayollar zaif va ojizadir. Ayniqsa u ayollar seriallar ko'radiganlardan bo'lsa, serial sabab ham turmushi buzilishi mumkin. Biz o'shanday ayollardan maqsadimiz yo'lida foydalanar edik. Men hozir sizlarga qisqacha aytib beraman. Chig'anoq bilan baxtini ko'rish bu bizning ishimizdir. Men xiromantiyani bilaman, ko'fi quyqumiga qarab fol ocha olaman, kumga yozishni bilaman, kitob ko'rishni bilaman, tasbih yordamida sehrlashni bilaman, shularni hammasini bilaman, astrologiyani bilaman, numerologiyani bilaman. Bularni hammasi safsata va iblisona ishlardir. Bizni oldimizga giyohlar bilan davolaydigan ayollar kelib turardi. Ularni yaxshi qabul qilib olardik va mahramlarsiz uzoq suhbatlashardik. Axir men piri komil, Mavlono, shayx bo'lsam, haqqim yo'qmi yolg'iz suhbatlashishga? Men unga qo'lingdan nima keladi deb so'rayman. U giyohlardan damlama tayyorlayman va hokazo. Men senga qo'shimcha yaxshi pul topish ishlarini o'rgataymi? Mana bu chig'anoqlar yordamida fol ochishni o'rgataman. Chig'anoqlarni olasan-da silkitib turib tashlaysan. Agar chig'anoqlar mana bunday tursa, u mana buni anglatadi. Boshqacha tursa, boshqani anglatadi va hokazo. Bu hammasi oson. Ko'rdingmi? Sen yana bir foydali narsani o'rganding. Ba'zida chig'anoqlar yordamida aniq ma'lumotga ega bo'lish mumkin. Masalan, o'sha ayol dugonasiga fol ochib, seni ering mana bunday ko'rinishdagi ayolga uylanish niyatida deb fol ochadi. Bu hammasi shaytonning ishi va bu sehr jodulashning bir turi. Bu shaytonning ishi emas deb o'ylaysizmi? Ishonavering, albatta bu shaytonning ishi va u chig'anoqlarni qanday holatda joylashishini o'zgartirib nazorat qiladi. Chig'anoqlarni shunday joylashtiradiki, uni ma'nosi o'sha xotinni erini yashirin oshutasi borligini bildiradi va hokazo. Keyin aytadiki, uyinglarga mana bunday ko'rinishdagi ayol kelib turadimi deb ayolni ta'riflab beradi. Shayton unga ta'riflayotgan ayol qachonlardir ularning uyiga kelgan albatta. U ayol qo'shni ayolning qizi yoki uzoqroq qarindosh va yoki tasodifiy tashrif buyurgan kimdir bo'lishi mumkin. U ayol albatta o'sha ayolni ko'z oldiga keltirib eslaydi va ha, mana gap qayoqda ekan deb xulosa qiladi. Chig'anoqni qayta tashlaganda hozir shayton u ayolni ipidan ignasigacha ta'riflab beradi. Erining ko'zi o'ynagan, uni kuzatib yurib, u ayol bilan yashirincha kelishuvi bor. Ana endi u ayol o'zini qayerga qo'yishini bilmay qoladi va achchiq ustida senga aniq ziyon yetkazadi. Ishdan uyingga holib, charchab kelganingda g'azabdagi ayoling seni qo'lida bir narsani yashirgan holda kutib oladi. Sen ayolingni nega g'azablanayotganini so'rashing mumkin, u ham javob beradi, sababi bor deb. Lekin bundan oldin ayoling nimalarnidir amalga oshirgani aniq. Sababi ana u folchi ayol unga aytadi, menga qara, men senga hamma bilganlarimni aytdim, lekin men bir shayxni bilaman. Allohga qasamki, u g'aybni biladi. Shunday qilib u ayolni vasvasaga soladi. Uni qo'lida mana bunday, ana bunday ishlar ham keladi. Ismini ayta olmayman, lekin sen rozi bo'lsang, o'zim seni uni oldiga boshlab boraman va ishonch hosil qilasanki, hamma gaplarim to'g'ri chiqadi. Ular qaysi kuni shayxni oldiga borishga kelishib oladi. Nima sizlar eshitmaganmisiz? U shayx haqida borib ko'rganingizda bilasiz, u shayx komillikka erishgan avliyodir va undaylarga qiyomat kuni xavf-xatar yo'qdir va u nima yeganingacha aytib beradi. Agar u meni gaplarimni tasdiqlasa, yanada ishonch hosil qilasan va agar tasdiqlamasa, meni yolg'onchi desang dever. U ayol seni xotining ustidan to'liq egallikka erishgach, ayoling senga nisbatan nafratda yuradi. Bu hammasi boshlanishidir. Keyin u ayol meni oldimga chora izlab keladi. Men esa unga o'sha ayolni to'liq ta'riflab beraman. Erini ham ta'riflab beraman. O'zini tanishtirmagan bo'lsa-da, o'zini ismini, turmushga chiqqan yilini, otasining ismini, har hafta boshi og'rib turishi va hatto hayz paytida yana qayerdir og'rishigacha aytib beraman.
Bu odam g'aybni aniq biladi ekan. Alloh unga yashirin sirlarni bildirib qo'ydi. Allohga qasamki, u solih avliyodir. Ayol shu zahotiyoq shayxga ishonadi. Ajablanarlisi shundaki, shayxni aytganlarni hammasi rost edi va men bularni hammasi qanday amalga oshirilishini bilaman. Inshaalloh biz bu haqida gaplashamiz. Shayx ayolga nimaniki gapirgan bo'lsa, hammasi haqiqatdir. Seni isming falonchi, seni mana bunday qarindoshlaring bor va hokazo. Bir so'z bilan aytganda, masalaning xulosasi shundaki, men unga aytamanki, ering sendan yashirincha o'sha ayolga uylanmoqchi. Bunday holatda ayollarning birinchi qiladigan ishi erini ko'nglini o'sha ayoldan sovutish bo'ladi. Qattiq rashk qilganidan aytadiki, men unga shuncha yil ishonib keldim, xizmatini qildim. Buni evaziga erim mendan yashirib ikkinchi xotinga uylanmoqchimi? Shunday qilingki, erimni u ayoldan ko'ngli sovsin. Shunday qilingki, boshqa erkaklar ham u ayolni xushlamaydigan bo'lsin. Men unga xohlaysanmi, eringni o'zingga isitib beraman, hammasi joyiga tushadi desam, yo'q, endi u menga kerak emas. Shunday qilingki, erimni dunyoda biror bir ayol xushlamasin. Yaxshi, unda menga aytchi, eringning ismi nima? U falonchini o'g'li falonchi. Menga uni onasining ismini ayt. Ha, onasining ismimi? Onang olamdan o'tib ketgan bo'lsa ham ismini biladi. Amina, Hadicha va hokazo. Men seni mijozingni aniqlashtirganimdan keyin senga aytamanki, xohlasang eringni senga xuddi mana bu uzugimdek bog'lab qo'yamanki, u sendan bir qadam ham uzoqlashmaydi. Menga uni jinsiy a'zo tukidan olib kelasan, u nima bilasanmi? Albatta olib kelaman. U tukni qanday qo'lga kiritadi? O'zlari biladi. Avval aytgan prezidentdan ham ayoli uzun tukni olib kelgandi. Bir ayolning makri 40 ta eshakka yuk bo'ladi. Aksar hollarda dushmaning ahli ayoling bo'lib chiqadi va albatta biz aytgan narsalarni olib keladi. Masalan, tirnog'ingni olib qo'yadi yoki o'zing olgan tirnog'ingni yerga ko'mishni o'rniga bizga olib keladi. Dushmaning ayoling bo'lsa, rasvo bo'ldim deyaver. Shu sababli ota-bobolarimiz soch va tirnoqlarni yerga ko'mishgan. Misol uchun ichki kiyimingni o'zing yuvasanmi, birodar? Birodar, o'zing yuvasanmi? Bizda ayollar kir yuvish bilan shug'ullanadi. Yo bunday emasmi? Xullas seni ichki kiyimingni ayoling yuvadi. Bizni avval aytganimizdan bexabar holda seni kiyimingni yashirin holda Shayx Hamidga olib keladi. Biz esa sehr qilish maqsadida kiyimingni ipini sotib olamiz. Biz bu haqida avvalda gaplashdik. Ana o'sha yo'l bilan odamlar sehrlanadi. Kim bo'lishligidan qat'iy nazar shu yo'sinda sehrlanadi. Xo'sh, sehr qanday ta'sir ko'rsatadi? Masalan, odamni qo'l oyog'i ishlamay qoladi. Ya'ni shol bo'ladi yoki ko'z tegib nazrlanadi. Kasallikka duchor bo'ladi va yoki telbaga aylanadi. Kasalingni tashxisi sababi nimada? Nima deb o'ylasan? Albatta seni sehrlashgan. Sehr qilishga o'sha men aytgan usullardan biridan foydalaniladi. Boshqacha yo'l yo'q. U usullardan biridan foydalanmasa, sehr qilishning imkoni yo'q. Ya'ni sehr ta'sir qilmaydi. Men sizlarga o'z tajribamdan kelib gapiryapman. Boshidan o'tgan tabib deyshadi-ku. Demak, o'sha amallarni bajarsakgina sehr o'z kuchini senga ko'rsatadi. Shol bo'lishingga buyurtma berilganmi? Demak, shol bo'lasan. Senga dunyoni mana degan shifokorlar ham yordam bera olmaydi. Hozirgi kunda odamlarni fahmicha eng ilg'or va zamonaviy bo'lgan Amerikaga seni olib borib zamonaviy laboratoriyalarda tekshirishsa ham sendan hech bir kasallik alomatini topa olmaydi. Biror bir tibbiy test va analizlar senda kasallik borligini aniqlamaydi. Aksincha ular senga soppa sog' degan tashxis qo'yadi. Sen esa tobing yo'q, ranging oqargan, senga qaragan ahmoqqa ayonki senda kasallik bor. Ko'rdingizmi shaytonning hiylasini? Shayton shunday qiladiki, tibbiy apparatlar ham kasallikni aniqlay olmaydi. Shayton tibbiy uskunalarni to'g'ri ishlashiga xalaqit beradi. Tibbiyot tashxisi bo'yicha qoning yetarli, jigaring yaxshi ishlayapti, yuraging baquvvat, tana a'zolaring ham soppa-sog'. Shifokor senga qarab, "Sen soppa-sog'san" dedi. Sen esa, "Meni turishimni ko'rmayapsizmi? Kasalman-ku" deysan. U esa, "Ko'rib turibman kasalligingni, lekin nima qilay? Analizda hech qanday kasallik ko'rinmasa, nima men senga osmondan tashxis qo'yib davolashim kerakmi? Bunday qilish mumkin emas va sen soppa sog'san" deydi. Xo'sh,
Bu holatni qanday tushunsa bo'ladi? Bu hammasi shaytonning hiyla-nayrangi, unga berilgan qobiliyat va imkoniyatdir. Bu sohada shayton odamga nisbatan ko'proq imkoniyat va sharoitlarga ega. Shunday qilib tibbiyot senga yordam bera olmaydi va sen sehr sabab o'lib ketaverasan. Negaki sening kasalligingning sababi sehr, hasad, ko'z tegishi va senga nisbatan qilingan issiq sovuq qiluvchi, dam soluvchi faqirlarning turli amallaridir. Odamlar o'ylaydiki, faqirlar Allohning suyukli bandalaridir. Kim shu ishlar bilan shug'ullansa, ularni faqir deyshadi. Bularning sirasiga turli pir, avliyo, shayx, azimxon, ruhoniy va xaliflar kiradi. Aynan ular shu ishlar bilan mashg'uldir. Bu ishlar bilan hech qachon kosiblar, shofyorlar va yoki savdogarlar shug'ullanmaydi. Savol tug'iladi. Ularni qiladigan ishlari to'g'rimi? Haqiqatda ham ular Allohga yetishgan bandalarmi? Allohga qasamki, ular Allohning dushmanlaridir. Odamlar esa aynan ularni Allohga yetishgan odamlar deb hisoblaydi. Bularni hammasi bizni sehr haqida ozgina bilganlarimizdir. Shunday ishlar borki, gapirishga odamni tili bormaydi. Dinga bog'langan yaramas rasvo ishlar bor. Muammo shundaki, u rasvo yaramas ishlarni dinga bog'lashadi. Qanday usul bo'lmasin, hammasini dinga bog'lab olgan. Oyatlar yozilganini ko'rgan odamlar seni haqiqatda dindor hisoblaydi. Odamlarni chalg'ituvchi Qur'on tog'larni titratadi, toshlarni qulatadi degan ularning so'z atamalari bor. Xullas islomni niqob qilib sehr bilan shug'ullanadi, lekin islomni bu ishlarga umuman aloqasi yo'q. Allohga qasamki, din bu emasdir. Allohga qasamki, bu hammasi jin va shaytonlar olamidandir va ular bilan hamkorlikda ishlaydigan odam siyratidagi shayton odamlarning ishidir va bularning hech qaysi birini dinga umuman aloqasi yo'q. Allohga qasamki, shu sehrdir. Allohga qasamki, jin va shaytonlar bilan hamkorlikdir. Allohning kitobi va sunnatga muvofiq uylangan odamni issiq sovuq qilib qaytaradi. Holbuki Allohning kitobi bo'yicha 4 tagacha uylanishga izn berilgan. Hammasi joyida. Nima muammo? Keyin esa erini yolg'iz xotini bo'lgan ayol keladi-da, seni ikkinchi xotinga uylanmasliging uchun issiq sovuq qilib sehrlashga buyurtma beradi. Kimning yordami bilan qaytaradi? Albatta o'sha shayx, Mavlona, Azimxon va meni bobolarim bor deganlar yordamda o'ziga istadi. Nima deb o'ylaysizlar, shu odamlar islomdami? Undaylarni xutbasi bilan o'qilgan nikoh emas. Agar ularni hammasiga oyatlar sabab desangiz, adashasiz. Ishonmasangiz, qog'oz qalam olib oyatlarni Qur'onda yozilgandek xatosiz yozingchi, sehr bo'ladimi ekan? Albatta bo'lmaydi. Hech narsa o'zgarmaydi. Eri ham odatiy eri, biroq odamlar sehr bilan dinni aralashtirib yuboradi va uni dindan deb tushuntiradi. Bu hammasi odamlarning boshiga tushgan balodir. Inshaalloh shu yerda ma'ruzamni to'xtataman va keyingi mavzuyimiz o'ta muhim masala haqida. Negaki gap ajabtovur olam haqida bo'ladi. G'ayri tabiiy dunyoda amalga oshiriladigan g'ayri tabiiy ishlar haqida gaplashamiz. Odamlarda bu xususda juda ko'p tushunmovchiliklar, xatoliklar bor. Odamlar yo'ldan adashmasliklari uchun ham aslida gap nimadaligini bilishlari shart. Hozirgi kunda ularning sanog'i ko'payib boryapti. Bizdagi Yusuf degan hududda, to'g'rirog'i Medan degan joyda shunday ayollar bor. Ilgari bu ishlar bilan faqat erkaklar shug'ullangan. Endi esa ayollar paydo bo'la boshladi. Bir so'z bilan aytganda, men u yerda ayollar haqida ma'ruza qilganimda aytishdiki, ularda shunday ayol borki, u Alloh bilan gaplashadi. U xotin yangi chiqqan payg'ambardir. Nima sen bu haqida bilmasmiding deydi. Ular bu haqida jiddiy ravishda gapirardi. Aytishlaricha, u xotinni qabuliga kirib salom bersang, seni ismingni aytib beradi. O'zi esa mast holda kofe ichib o'tiradi va nima chekadi bilasizlarmi? Nasha chekadi. Kofe ichib nasha chekadi va Alloh bilan gaplashaman dedi. Odamlar esa ovsar shunga ishonib o'tiribdi va hatto erkaklar ham ishongan. Ular uni huzuriga chopib boradi. Uzoqlardan ham odamlar dardiga davo istab keladi. Kelganlar o'zini kamtar va kamsuqum tutishlarini ko'rsang edi. Erkak odamni oldida o'zingni xor tutsang bir navi edi. Endichi xotin odamni oldida hokisorsan. Oldiga kirib muammoingni aytasan. U seni kimligingni, ismingni va sen yo'qotgan narsa qanday o'g'irlangan, qayerga olib ketilgan va hozir qayerda turibdi, hammasini aytib beradi. Va aytganlarni hammasi rost chiqadi. Chunki sen to'g'ri borib aytilgan joydan yo'qotgan narsangni topasan. U ayol hozir ham shu ishlar bilan shug'ullanib yuribdi. Shundoq ekan, bu mavzu muhimdir. Odamlar buni g'aybni bilish deb ataydi.
Inshaalloh keyingi haftada tirik bo'lsak qanday qilib sehrgarlar haqqoniy ma'lumotga ega bo'lishi haqida gaplashamiz. Safsata aldov emas, haqqoniy ma'lumot haqida. Buni ularga shaytonlar bildiradi. Lekin shaytonlarning o'zi u haqqoniy ma'lumotlarni qayerdan oldi, qanday qilib oldi va nimalar qilib oldi. Ana o'shalar haqida yanagi safar gaplashamiz. Hammamizga Allohning hidoyatini so'raymiz. Allohim bizlarga foydali ilm ber. O'zing bizlarga bildirgan narsalaringni bizlarga foydali qilgin. Yaxshi amallar qilishlikni nasib et. Gunohlarimizni yashirgin, muammolardan omonda saqla. Amallarimizni isloh qil. Bizlarni dinda samimiy qil. Mahkumlarimizni ozod qil. Bechoralarimizga rahim ayla. O'zing bizlarga shifo ber. Fitnalardan omonda saqla. Kuchimiz yetmagan narsalarda quvvat ber. Allohim majlisimizga rahmatingni yog'dir va bizlarni pokdomon qil. Aramizdan birortamizni yaxshiliklardan mosuvo va baxtsiz qilma. Allohim payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning havuzlari oldida to'planishlikni bizlarga ato qil. Sevimli payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning shafoatlarini bizlarga nasib ayla. Amin, amin, amin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.